Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bizning kanalimizga xush kelibsizlar. Hurmatli obunachilar, sezon kelganda mana bu yangiliklarimiz bor, tanishtirib qo'yamiz. Elektroskuterlar, muraviylarimiz xudo xolasa hammasidan bor. Skuterlar va mana bu ochiq muraviylarimizni xudo xolasa hammasini tanishtirib o'tamiz. Farg'ona viloyati Qo'qon shahri, Alisher Navoiy ko'chasi, Malina chorrahasini svetofori mana. Qo'qon shahridagi Malina chorrahasi. Ismoiljon ukamiz narxlarni tanishtirib o'tadilar. Narxlarga e'tibor berasizlar, xudo xolasa narxlari va garantiyalari hammasi chiroyli qilinadi. Ismoiljon, assalomu alaykum. Skuterlarni tanishtiraveramiz. Aka, tuzimsiz, yaxshi oldingizmi? Yaxshimisiz? Rahmat, tuzimsiz. Mana shu muraviylarni tanishtirsak. Bo'ldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, narxlarga e'tibor berasizlar. Ismoiljon, boshlayvering. Xo'p. Bir tonnali muraviyimiz. Aha. Nimasi, kuzovi 2.2 metr chiqadi. Motorlar 2000 vatli. Nima miya motor 2000 vatli, baquvvat qo'yilgan, ramalari katta, bemalol gabarit yuklar ortib ketishlari mumkin. Nimalari komplektlarida nimalari bor, kaska, jiletkalari bor komplektlar. Akkumulyator kelgan bo'lsa 68 amperlikdan 6 ta. Xo'p, 68 tezligi, masofasi, puli. Tezligi 50 gacha chiqadi. Aha. Xo'p, kilometr endi yuk ortishiga qarab yuksiz hisoblaganda aytadigan bo'lsak, 70 km yuradi. Hozir issiq havo kunda. Qishda kamroq yuradi. Qishda demak sal kamroq, yozda sovuqda hisobi kamroq yuradi. Narxi? Narxiga keladigan bo'lsak $1150. $1150 dollar. Kami bormi, yo'qmi? Yo'q. Kami o'tib beriladi, xudo chiroyli narxlarda qilib beriladi. Garantiyalari ham beriladi, motor miya akkumulyatoriga. Telegramdan ham, WhatsAppdan ham ma'lumotlar berilaveradi. Tushunarli. Telefon nomerlar telefon qilaverasizlar bemalol. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Dastavkalarni ham xudo xolasa kelishgan holda qilib beriladi. Bir tonnaligi? Bir tonnalik bular. Bir tonnalik mana. Ochiq muraviyimiz. Ochiq muraviyimiz. Pul tovar. Muraviyimiz. Haqiqiy mana shu dala bor, dalalarga dehqonlar yaxshi zo'r bu. Olishyapti. Xudo xolasa bundan pul ishlanadi. Foydasi teggan narsa bu juda ham. Bu ham shundanmi? Keyingi modelimiz boshqacharoq sal. Bu 2 metrlik bu. Aha. Bu uzunroqda bu. Demak, buni bort uzunmi? Buni yonida bortiz bu 2 metr. Buni bort uzun? Ha, bu 20 santimetr buni uzunroq bort bo'ladi. Aha. Buniki 2 metr chiqadi. 2 metrlik. Hop. Xo'p, hamma narsasi endi pashti bir xil. Buni akkumulyator bir xil. Ha, ko'tarishlar prosta gabarit kuzov har xil bo'lishi mumkin. Har xil bo'ladi. Buni akkumulyator kelgan bo'lsa 58 ta 6 ta, motor miya 2000 vatli, o'sha kolonka nimalari bor. Xo'p, nimalarga kelgan, narxi kelgan bo'lsa, buni narxi $1230 chiqadi. $1230. Buni uncha qimmatligi, ramalari uncha baquvvat ishlangan tayyorlar. Aha. Bo'ldi. Narxi o'tib beriladi buni. Uchtalik baquvvatlan ekanda. Lekin akkumulyator, amper, miya motor bir xil. Akkumulyatori 58 pastroq undan ko'ra. Motori bormi bir xil, motor miyalari. Lekin tezlik, masofa? Masofa kamroq bo'ladi, tezlik bir xil bo'ladi. Xo'p, qancha masalan masofasi? Xo'p, masofasi deylik 50-60 shunaqa. Atrofida yuradi. 50-60 atrof. Tezligi ham 50 ga chiqadi hammasini. Aha. Tushunarli. Yana biror narxi? Narxi $1230. $1230. $1230. Batafsil ma'lumot telefonda aytiladi. Ma'lumot telefonda bemalol tushuntiriladi. Tushuntiriladi. Hop, keyingi modeliga kelgan bo'lsak, mana shuni baland bortligi, mana sal olib chiqib ko'rsataylik. Bu ham 1 tonnali, baland bort qilib ishlangan. Buni borti baland, ichi chuqur. Ha, ichi chuqur. Qancha ko'rishlar ham mumkin. Misol uchun mana bu babichkalar bo'ladi. Hammasi babichka qilingan o'zi. Shuni tushirib turib, ortiqcha sig'masa, nimasi yuklanaveradi yana. Yashillar joylashtiraveradi. Mevachilarga zo'r. Kapalak bo'lib ochiladi. Kapalak bo'lib ochiladi, ha. Hop. Buni motor miyalar kelgan bo'lsa, 1800 talik motor, miya ham shunaqa. Keyin balonlari ham 5 ta boltli bo'lgan buni o'zi. Aha. Mashinanikiga o'xshab. 5.12 diametrli balon, 3 qavatli rama. Hop, komplekt kelgan bo'lsa, komplektlarda mana kaska jiletkalarigacha bor, domkratlarigacha, oldi oynalargacha bor, lavoy oyna qo'yiladi bu yerda. Hop, kolonka, Bluetooth hammasi bor. Kolonka, Bluetooth hamma narsasi bor. Signalizatsiyalargacha bor. Mana akkumulyator kelgan bo'lsa, akkumulyatorlari 75 amperlikdan 6 ta. Resor, prujinkalarni ko'rishlari mumkin mana. 4 tadan qo'yilgan hammasi baquvvat resorlari ham. Akkumulyator 75 amperlikdan 6 ta. 6 ta. Probeg ko'p yuradi ancha. Hop, masofa, tezlik? Tezligi 50, masofasi 70 kilometrdan oshiq yuradi. 70-80 dan oshiq yuradi. Tushunarli. Narxiga kelsak, Ismoilxon? Xo'p, narxiga kelgan bo'lsa aka, bu ham 1150 qilib beramiz. Yana o'tib ham beramiz, savdolashamiz. Yana kami bor. Yana kami bor. Bemalol nima qilib qurinaveradi. Keyin keyin mabodo agar uzoqda o'zida odam bo'lmasa, nima bo'lmasa telefondan ko'rsalar, ma'qul kelganini nima qilinsa, ko'p chiqarib yuboriladi. Tanish shopirlarimiz bor. O'sha ko'rib, tushuntirib beriladi. Ja bo'lmasa o'zimiz ham borib tushuntirib beriladi. Yengillik boshqalar misol o'g'li Rossiyaga ketgan bo'lishi mumkin, Koreyaga ketgan bo'lishi mumkin. Uyda o'zi qilgan bo'lsa, o'g'li zakaz qilsa, olib borib tushuntirib, dadalariga, nimalariga tushuntirib, polni ma'lumotni berib, ha tushuntirib, keyin pulini olib qaytib kelinaveradi. Bo'ldi, tushunarli. Al tekshirib olishaveradi. Tekshirib olishaveradi. Yaxshi. Tekshirib olgandan pulni berib, shu yengillik qilib beramiz iloji boricha. Kelishiladi. Hamma narsaning iloji bor. Boshqami endi bu? Bu model aka xuddi o'shani 1.8ligi, 20 sm kaltarog'i. Endi bu borti hamma har xil chuqurligi bir xil, lekin chuqurligi. Chuqurligi bir xil. Borti baland bortdan hamma xarakteristikalar bir xil. Akkumulyatori ham 75 amperlikdan 6 ta, motor miya 1800 talik, 5.12 ballonlar, babochka bo'lib ochiladi, rama 3 qavatli. Hammasini keyin nimalar bir xil. Kolonka, Bluetooth hamma nimasi bor. Kaska, domkrat, balon ключ, ana. Domkratlargacha bor. Domkrat ichida otvertka bo'ladi, keyin balon ключi bo'ladi, balon yechgani. Ular komplektda qo'shib berasiz. Qo'shib beradi. Keyin telefon podstavka bo'ladi bu. Mana shu qo'yiladi, qo'ymaganmiz. Qo'yib turib telefonlarni vaqt eshitib ketaverishlari mumkin, bo'lib bemalol. Xo'p, planshet, qulaylik, funksiyalar hammasi bor-a? Hammasi bor. Защитный dugalari ham Защитный dugalari ham moshina. Faralari mana. Faralari ham to'rttalik. Xudo xolasa, pulida farqi bormi pulida? Puli ham bir xil qilib beramiz, 1150. Prosta hamma har xil holat uchun, bir xil odam uchun kaltaroq bo'lishi mumkin eshigiga, uzunroq bo'lishi, o'shaning uchun assortimentga olib kelingan hammasidan. Bo'ldi, tushunarli. Buni ranglari ham hammasini keyin bor, o'sha aytib o'tib ketaylik. Nechta rangi bor, ayting? Xo'p, rangi keladigan bo'lsak, rangi seri. Xo'p. Keyin nima rangi bor? Ko'k rangi bor. Ko'k rangi bor. Ha. И mana bu zangor, a? Mana bu yashil rangi bor keyin. Xo'p. Xo'p, keyingi modelimiz shu tank modelimiz bo'ladi. Buni ham hozir ko'rsatib beramiz. Mana. Buni farqini ham xo'p. Buni farqlari aytadigan bo'lsak, bunda oldi tormoz yetkizlik qilingan. Aha. Yetkizlik qilingan oldi tormoz. Keyin nimalari buni nimasidan qo'yilgan? Orqadagi nimalari hozir ko'rsatib ochiq ko'rsatib beramiz. Buni ham akkumulyatori 75 amperlikdan 6 ta. Keyin nasoslar 4 ta qo'yilgan bunga. Unda 2 ta qo'yilgan bo'lsa, ko'targich, ko'targich. Demak, ancha yengilroq bo'ladi. Ha, yengilroq bo'ladi. Yuk ortib nima qilinsa. Keyin buni yana bitta farqi, signalsi uzunroq unga nisbatan. O'tirgan signalsi. Kishi bemalol o'tiraveradi. Kishi bemalol o'tiraveradi. Motor miya 1800 vatli, zapaska balon hamma narsasi bor bunda ham. Ularning hammasi zapaska balonlarigacha bor. Aytishdan chiqib olib aytib o'tib ketamiz birovlar. Zapaska balonga qo'shib beriladi. Nimalarigacha bor, keyin buni ham. Kaska, domkrat, balon ключ, bunaqa oyna, magnitofon, hamma narsasi bor. Xo'p, narxi keladigan bo'lsa, narxi buni xo'p $1250 kami bor, kelishtirib beriladi. $1250. $1250. Tushunarli. Xo'p. Xo'p, keyingi modelimiz bu ham 1 tonnalik modelimiz. Farasi boshqacha ishlangan, bitta katta tepada fara, bitta kichkina fara pastda qo'yilgan. Balonlar o'sha hamma narsasi bir xil 5.12. Akkumulyator keladigan bo'lsa, akkumulyatori 68 amperlikdan 5 ta. Buni endi farqi ularga nisbatan motori bunda 2000 vatli qo'yilgan. Xo'p. Ular 1800 talik qo'yilgan bo'lsa, baquvvatroqmi? Baquvvatroq motor, 2000 talik qo'yilgan. Tezlik masofa bir xil bo'ladi, lekin baribir. Tezlik masofa bir xil bo'ladi, deyarli bir xil. Akkumulyator ham 6 ta bo'ladi. Bunda 5 ta. Ha, 5 ta bo'ladi. Bu ham 60-50 km yuradi. Misol minimum aytiladi har safar. Minimumi. Misol uchun yuk ortmasdan bir birinchi ko'l yurgan bo'lsangiz, agar u ko'proq yuradi. 10-20 km qo'shimcha bo'ladi tekis yo'lda. Agar podiyum, spusk joylarda ham farq qiladi probegda. Havo sovuqligidan ham farq qiladi. O'shaning uchun o'rtacha me'yorini aytyapsiz. Minimum aytiladi. Yozda ko'p yuradi, birinchi ko'l qo'yilgan bo'lsa, 2-3 qo'yib yurgan bo'lsa, keyin yuk og'ir bo'lgan bo'lsa, zaryad ko'p ketadi. Xuddi telefonga o'xshagan misol uchun. Telefonda ham o'yin o'ynaygan bo'lsangiz, nima bo'lgan bo'lsa, tezroq tugasa, nima qilingan bo'lsa, kamroq ketadi narsa. Narx keladigan bo'lsa, buni narxi xo'p $1230 qilib beriladi. 1230. Ha, o'tib beriladi narxi. Kami bor. Kami bor. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, beriladi. Xo'p, endi Keyingisi endi kabinali Muraveyimiz. Sal oldiga olib chiqib ko'rsatib berishga. Kabinali Muraveyimiz borti 180, motori 1800 talik, o'sha 5 ta nimali boltli, akkumulyatorlari 72 amperlikdan 6 ta turibdi. Komplektda zapaska bilan kaska ichilarini ochib ko'rsatishim mumkin. Aha. Avtomat bo'ladi bu, zadniy передний bo'ladi. Shoxli emas, mashina ruldan ekan. Mashina rulli bu. Keyin bu yerda zadniy yurilishi kameralari bor, kamera ko'rsatadi. Keyin bu yerda o'sha ventilator, nima lyuki bor. Keyin bu yerda o'sha arqa o'rgani oyna. Keyin bu yerda magnitofon, Bluetooth ham tushadi, USB ham tushadi. Keyin пониженный повышенныйsi bor, kompyuter ko'rganingizdek zapaska balon, domkrat, balon ключ, jelatkasi bor. Oyna ruchkalari и боковой oyna ruchka, боковой oynalar. Keyin bu yerda yana nimasi, o'sha arqon yoki trishotka uchun joy ham qilib ketilgan. Keyin tormozi ham nimasi, o'z funksiyasi yaxshilangan. Podshipnik qo'yilgan, bittada shu yon qilib. Xo'p, oldi tarafdan bitta olamizda buni. Oldi tarafdan olsalar mana. Qancha deymiz buni? 1 tonnalimi yo? 1 tonnali bor. 1 tonnali. 1 tonnali. 180 ga 130 bo'ladi. Xo'p, bort razmeri. Tezlik masofa o'sha standart. Tezligi aka buniki nurga nisbatan sal pastroq bo'ladi. Xo'p, 40-45 bo'ladi. Kabina bo'lgan hisobiga, og'irroq hisobiga. Probeg kelgan bo'lsa, probeg 60-70 km. Tushunarli. Keyin bunga hamma Muraveylar misol so'rashlari mumkin. Ko'paytirsa bo'ladimi probeg deb. Divizor qo'ysa bo'ladi, benzinli bitta variant. Divizor gibrid bo'ladi, L9 sistemasi taqayin bo'ladi. Keyin yana bitta variant, akkumulyator yana qo'yib turib, tez rubelni qilib qilsa ham bo'ladi. Uni zaryad tugatsa bunga o'tkazsa bo'ladi. Ikki yo'li bor. Ha, klient xohishiga qarab uni qo'shib qilinsa bo'ladi. Bu endi alohida puli kelishiladi. Alohida kelishiladi u. Xo'p, buni narxini aytaylik masalan. Bu narxi keladigan bo'lsa $1450. $1450. $1450 narx o'tib beriladi. Kami bor. Telefonda. Kami bor, savdolashiladi. Bo'ldi, tushunarli. Yengillik qilib beriladi. Narx rangi keladigan bo'lsa, seriya bilan qora rangi bor. Bo'ldi, tushunarli. Mana bunimiz. Keyingisi bu dubl kabina bo'ladi. 500 kiloli. Buni ichidan ko'rishlaring mumkin. 4 tali deyilmidi buni? 4 tali, 4 eshikli. 500 kilo yuk oladi. Mana zap komplektda zapaska, kaska, domkrat, balon ключlar bor. Akkumulyator keladigan bo'lsa, 6 ta 68 amperlikdan 500 kiloli. Hamma funksiya qulaylik. Hamma funksiya unda bo'lganimizda, bunda hammasida bor. Keyin bunda mana bundoq ventilator ham qo'yilgan. Kattasi tepada ham bor ventilator, keyin yonboshdan ham qo'yilgan. Keyin signallarni ham surilgan, yotilgan qilingan. Misol uchun mana signalni charchab qolsa mana yotqizib qo'ysa bo'laveradi. Yotqizib qo'ysa ham bo'ladi. Mana yana tushadi bu. Keyin bu signal oldinga ham yuradi. Mana. O'zlari moslashtirib olaveradilar. Hammasida keyin kabinalilarda pechka bo'ladi. Unda ham pechka bor, unda ham pechka bor. Xo'p, 4 eshiklik Muraveyimiz, toparimiz. 500 kilolik. 500 kilolik. Narxi keladigan bo'lsa, narxi $1300 kami bor. $1300 kami bor. Chiroyli qilib beradi. Xudo xolasa, klientlar mazza qilib baraka topishadi. Xo'p. Keyingilarni ham ko'rsatib o'ramiz. 2010liklarni ham ko'ramiz. Ularning ham sezoni kelib qoldi. Sezoni, yana endi bularda skladda juda ham ko'p. Endi biz hozir keragini olib chiqib qo'ydik. Keragini olib chiqib qo'yilgan. Yana boshqachalari ham keladi. Elektrovelolar bu yerda, akkumulyatorlar litsionoviylik, shelichnilar. Misol bunga keladigan bo'lsak, mana litsionoviy akkumulyator 48 volt 12 amper bo'ladi. Shelichni bilan litsionoviy farqi, litsionoviy akkumulyator bilasiz elektromobilga qo'yilyapti ko'piga. Sababi buni umri uzoq bo'ladi. Uzoqqa sikli ko'p. Misol uchun mana ular bularda nimasi utilizatsiyasi osonroq bo'ladi. Ko'proq probeg yuradi, keyin mashinasi tashlab yubormaydi o'zini. Zarar ko'proq yetadi. Shelichni akkumulyator nisbatan. Xo'p, necha kilometrgacha yuradi deylik? Bular 50-60 kilometr yuradi, elektr yuraveradi. Tezligi? Tezligi 40, 30-40. Xo'p, narxi? Narxi keladigan bo'lsa $320 kelishtirib beriladi. $320 kami bor deyapti. Kami bor. Bo'ldi. Chiroyli qilib beriladi. Keyingisi aka bu 4 ta akkumulyatorligi, 20 amperlikda 4 ta qo'yilgan shelichni akkumulyatorligi. Mana shu yonmashda akkumulyator ichida berilgan. Bo'ldi. Balonlari endi bundan sal qalinroq, 20 razmerli bu. Bu 24 bo'lsa, bu 20 razmerli. 20. Tezligi shu bir xil bo'ladi aka. 30-40 bo'ladi. Komplektda shu nimalar bo'ladi? Qarang, bu spetsial ekan, bu spetsial, bu diskali bu farqi. Hop, narxichi narxi? Narxi keladigan bo'lsa, bu aka $350 bunisi. $350. $350. Kelishib beriladi. Chiroyli qilib beriladi. Hop, mana bunisi endi skuterga o'xshab ketar ekan. Bu skuterga o'xshab ketadigan anaqa keyslari bor aka. Hop. Komplektda kaska bilan yomg'irgi dajdiviklarigacha bor buni. Buni komplektga qo'shib berasiz. Qo'shib beriladi. Komplekt nima kelsa qo'shib beriladi. Olib qolib nima qilinmaydi. Buni ham shu balon diskalar bir xil 20 razmerli. Keyin buni farqi akkumulyator nima sinan tagida emas, oyoq tagida turadi. 5 ta bunda. Oyoq tagida, aha. Bu probel ko'proq bo'ladi unga nisbatan. Narxi ham shunga nisbatan sal qimmatroq. $380 kelishib beriladi. 50-60 kilometrgacha yuraveradimi? Bu undan ko'proq yuradi. 60-70 shunaqa. Aha. Nimaga qarab? Ves tezlikka qarab. Biriga qo'ysalar ko'p yuradi, 2-3 ta ko'proq rasxod qiladi zaryadkani. O'rtacha me'yor demak anchaga yetadi. Ancha yetadi. Hammasi tezligi necha bo'lardi? Tezligi aka 40. 40. Puli? Puli kelyapti $380 aka. $380 kami bor. Ha, garantiyalar hammasi texnika beriladi. Bo'ldi, bo'ldi. Motor miyalariga. Ya telefon qilib sotuvda bor, ha? Aksiya sotuvda bor. Bu muammo emas. Hop, endi bularga o'tamizmi? Ha. Mana shuni tanishtirib ketaveramiz. Ha. Akkumulyator 5 tali aka, motori 500 vattli, komplekt kaska o'sha yomg'irda yo'l yo'llargacha bor. Uni berasiz. Beriladi komplekt, ha. Hop. Oldi tormoz, arqa tormoz yetkazlik bularda endi. Aha. Kuchayib chiqqan narxi o'sha $380 kami va o'tib beriladi. Chiroyli qilib beriladi. $380. $380. $380. Biz obunachilarga nima qiziq? Masofasi qiziq. Aytib qo'ying buni ham. Masofasi keladigan bo'lsa 55 kilometrgacha yetadi. 50-55 deylik, ha. Undan agar birga qo'yib yursalar undan ko'p yuradi. 60 dan ham o'tadi. 60. Demak, hali past ko'rsa demoqchisiz. Ha, past ko'rsa. Tushunarli. Chunki buni aka biz uni ispitaniya qilib o'zimiz bilib bo'ldik hammasini. Buni ko'rilgan, qancha yurishi bilinadi. 380 kami bormi? Kami va chiroyli qilib beriladi. Bo'ldi. Siz kanalingizdan kelinsa yana chiroyli qilib beriladi. Bo'ladi. Keyingi modelimiz bu tank mini deymiz o'zimiz. Buni farqi aka, balonlari 12 dan qo'yilgan katta. Keyin diska tormozli, oldi arqa yetkazli, akkumulyator keyinda 5 dan 6 ta qo'yilgan. Probel ko'p yuradi. Keyin motori ham 8 vattli, tezroq yuradi. Tezligi keladigan bo'lsa 60 ga chiqadi tezligi, baland. Tezligi 60. 60 ga chiqadi. Gavdasiga nisbatan tez. Xo'p, nima aksessuar qo'shib berasiz? Aksessuar xuddi shunaqa aka, kaska, yomg'irda yuradigan dajdiviklari bor buni. Buni berasiz. Qo'shib beriladi. Keyin vastakalari bor. Puli? Puli keladigan bo'lsa aka, hop, uni $460 kami bor. $460 kami bor. Bu yerda mana signal ostida yana joy narsalar solaverasizlar bunga ham. Bagajchasi. Bagajchasi bor. Hop. Narigini ayting endi. Hop, narigi modellarimiz, dugali modellarimiz, ikkalasi narxi bir xil, ko'rinishi har xil. Keyin buni ranglari farqi bor. Misol buni bir ikki xil rang olib chiqib qo'yganmiz hozir. Seri, buni qora rangi ham bor. Buni ham keyin seri rangi bor. Aha. Buni akkumulyatori 32 amperlikdan 6 ta qo'yilgan. Keyin motori ham 1.5 ming vattli, kuchli motordan. Xo'p, tezligi 70 buniki aka. Xo'p, akkumulyator 32 amperdan 6 ta bo'lgani uchun tezligi 100 kilometrgacha yuradi. Birinchi ko'rib yurgansiz. Yurishi mumkin. Yuradi. Aniq, ha? Aniq. Bo'ldi. Qishda kamroq yuradi. Xo'p, narxini ayting. 80-100 kilometr deymiz buni. Bu narxga keladigan bo'lsa aka $580 kami bor. $580 kami bor. Keyin bular aka hammasi buni aytib o'tib ketaylik, skuterlarda Xitoy sborka, korobkada kelgan. 80% yig'ilgan bo'ladi. O'zimizda yig'ilmagan, o'sha yerda korobkada kelgan bo'ladi. Korobkada komplekt o'zi kelib kelgan. O'zi kelgan. Akkumulyator qo'yiladi aka. Balon qotiriladi, rul qotiriladi. Qolgan narsasi tayyor bo'ladi. Xitoy sborkadan keyin. Kачественныйroq keladi-da. Sifatliroq. Sifatliroq bo'ladi. Buni nimalari bor? USB ulab, zaryad ko'p ketaveradi telefonni, kablolar. Magnitofon, hamma kolonka. Magnitofonlar yo'q bunda aka. Bunda bo'lmaydi. Bunda bo'lmaydi. Planshet, signal, signalizatsiyalar bular bor. Shunda hamma narsasi bor bularning. Keyingi model aka 3 oyoqli, yangichasi kelgan. 6 ta akkumulyatorli, mana sal ochib ko'rsatamiz mana. Buni orqasida mana odam o'tirsa bo'ladigan qilingan, remen qo'yilgan misol uchun. Odam o'tirilmasa, buni yig'ishtiriladi noshka. Buni kiymakka tushiriladi. Bundan o'tirsa ham bo'ladi. Old tarafga o'tdi. Arqa tarafga o'tsa ham bo'ladi. Keyin buni bagaj buni ochiladi. Narsa solayani. Bemalol bozorlik qilib ketsa bo'laverar ekan-da. Ha, bemalol bozorlik qilsa bo'laveradi. Buni o'zini xohishiga qarab yo bunaqasiga yo bunaqasiga qo'yib olaveradi. Mana bu yerda mana xolasi buni tagiga narsa olib qo'yaveradi. Akkumulyator buni tagida turadi. 20 amperlikdan 6 ta akkumulyator bunda. Motori 650 vattli. Tezligi, masofa? Tezligi buniki baland bo'lmaydi. 35 Shunaqa bo'ladi. Bu kilometri 70 kilometr yetadi. Demak, yurish masofasi zato ko'proq. Ha, bu ataylab sekin qilingan nisbat nimasi? Yosh kattalar, odamlar, ayollar ko'p so'rov bo'ladi bunga. Hop. 3 balonli bo'lgan. Fasoni ham chiroyli ekan. Dizayn fasoni ham chiroyli. Mana bu yerda ana yosh bola o'tirsa ham bo'ladi, mana tushirsa mana. Detskisi. Ushlab olaveradi mana. Bog'chadan olib kelganini chetga oldiga olaveradi. Xo'p, narxini ayting, Ismoilxon. Narxi chiroyli qilib beriladi. Narxi hop 580 dollar kami bor. 580 dollar kami bor. Garantiyalar bor. Garantiyalar bor. Aksesuarlar bor. Hammasi. Nimaki bo'lsa qo'shib beriladi, dastavkalar kelishib qolsa bo'ldi. Kelishib bo'lsa bu ham bo'ladi, hamma. Bu ham bo'ladi. Xullas aka, klient xudo xolasa norozi bo'lishmaydi. Chiroyli narxlarda bemalol o'rganib kelishaversin. O'rganib kelishaversin. Chiroyli qilib bering. Keyin telefonda qilishsa aka yana savdolashib tushib beriladi. Bo'ldi, tushunarli. Biz kanalingizga kelinsa yana skidka qilib beriladi. Chiroyli qilib beriladi. Endi mana bularimiz. Xudo xolasa xafa bo'lishmaydi klientlar, xursand bo'lishadi. Keyingi model 700 kiloli Muraveyimiz. Buni baland bortli qilingan bu ham. Hop. 700 kiloli qilingan nisbatan kichkinaroq parni-marnik nimalarga uyga kirgan hisobi o'shanga. Lekin chuqur. Chuqur qilingan ataylar. Motori kelgan bo'lsa 1200 talik motor, akkumulyatori 50 amperlidan 6 ta, balon razmerlar 5 ga 12 komplektda kaskasi bor. Telefon podstavkasi bilan. Qo'shib berasiz. Qo'shib beraman. Hop. Narxi kelgan bo'lsa aka, pulini ayting. 1070 dollar kami bor. 1070 dollar kami bor. O'tib beriladi, chiroyli qilib beriladi. Hop. Buni kilosi kichikroq ekan endi. Ha, bunisi endi aka 300 kilolik bu modelimiz. 300 kilolik modelimiz. Motori 1000 talik bo'ladi. Komplektda hop, kaskalari bor. Telefon podstavkalar qo'shib beriladi. 5 ga 12 razmerli balon. Bu endi bozor mozorga kichkina ixchamroq deganlar uchun qilingan bu. Akkumulyator keladigan bo'lsak, 45 amperlikdan 5 ta akkumulyator bunda. 45 amperlikdan 5 ta qo'yilgan. Puliga keladigan bo'lsak, puli hop 1070 dollar bunga o'tib beriladi. 1070 dollar. 1070 dollar. Kami bor. Kami bor. O'tib beriladi. Hop, endi bu qanaqa fason endi bu? Keyingi modelimiz aka, bu 300 kilolikdi. Hop. Sidnasi surilgani bu. Aha. Misol uchun odam o'tirgan bo'lsa mana, odam o'tiraveradi bu yerda. Hop. Qanaqa oshib o'tadimi? Mana bu yerda ochiladi eshigi. Ha, bo'ldi. Bu taraf ham ochiladi. Bu taraf ochiladi. Demak, ayollar bemalol haklamasdan o'tiraveradi. Keyin agar yuk ortaygan bo'lsalar, bu tushiriladi. Yuk ham olinaveradi. Yuk olinaveradi. Hop, demak, mana yon tarafi ochiladi, bemalol chiqib olaveradi. Sidina yotsa 300 kilo yukni olaveradi. 300 kilo yukni olaveradi. Uni sizga ko'rsatib beraman. Yana boshqacha modeli bor. Akkumulyator keladigan bo'lsa, buni 32 amperlikdan 6 ta qo'yilgan. Hop. Motori 1000 talik. Puli-chi puli? Keyin panelli повышенныйлari ham bor buni ham. Puliga keladigan bo'lsa aka, 1050 dollar bu. O'tib beriladi. 1050 dollar. O'tib beriladi, ha. Tushunarli. Ranglari ham bor. Ranglari ham bor. Keyin mana modelimiz buni ham ko'rsatib beramiz. Bunda farqi aka, akkumulyatori bunda 38 amperlikdan 5 ta qo'yilgan. Aha. Keyin bunisi sal pastroq ishlangan. Nima deydi? Suyanchig'i. Hop, komplektda, ha, komplektda shu kaska, keyin mana ochib ko'rsatib beraman uni ham. Komplekt kaska, jiletka, keyin oldi oynaga bo'ladi mana. Lavoychasi. Motori 8 talik buniki. Aha. Shu kilometrlari 60 kilometr yetadi, tezligi 40 ga chiqadi. Panelli bor, mana o'sha nimamiz ishda ochiladi. Ishda ochib turib chiqishlari mumkin mana. Mana ochildi. Mana odam chiqadigan bo'lsa, agar odam chiqmaydigan bo'lsa, tushirib ko'rsatib beraman. Tushirib turib ilib qo'yiladi ana. Shu 200 kilo, 250 kilo, 350 gacha olaveradi. Atak o'zi Xitoy 200-250 deb bergan. Mana yukni ortib ketaveradi. Hop. Ismoilxon puli qanaqa? Buni aka, hop, puli keladigan bo'lsa 770 dollar kami bor. Qancha? 770 dollar kami bor. 770 dollar. Ha, 770 dollar kami bor. Chiroyli qilib beriladi. Kami bor, to'g'rimi yana? Nima deysiz? Yana kami bor, to'g'rimi? Ha, kami bor aka. Demak, kami bor. Kami bor, narxi o'tib beriladi. Chiroyli qilib beriladi. 770 dollar. Xudo xohlasa yana kami bor, savdolashaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib beriladi narxlarimiz. Aha. Hop, keyingi modelimiz shu 200 kilolikdi. 200 kilolik. Bundan yana ixchamrog'i. Uni ham komplekti hop, domkrat, kaska, balon ключlargacha bor. Oldi laboy ham bor. Keyin mana magnitofonlari ham bor buni. Через Bluetooth, radio, hamma USB ham tushadi mana. Bo'ldi. Akkumulyatorlari, akkumulyatorni aytadigan bo'lsak, 32 amperlikdan 6 ta, motori buni 1000 talik qo'yilgan, kuchliroq qo'yilgan motor. 32 likdan 6 ta qo'yilgan. Mana buni qancha oladi Ismoilxon? 200 kilo oladi aka bu, 200 kilo. 200 kilo. 200 kilo oladi bu. Mana. Odam o'tirilmasa tushiriladi, net ochiladi, yukni yuklab ketaveradi mana. Yuk yuklab. Yaxshi. Xo'p, narxi keladigan bo'lsa, narxi $700 aka buni. $700. $700 kami bor yana. Kami bor dedim. Xudo xohlasa chiroyli qilib beriladi. Narxlar bexijolat. Garantiyalari ham beriladi. Motor akkumulyator miyaga. Endi mana bularimiz nima deymiz? Pol kabina deymiz, nima deymiz buni? Tomli uchoqlarimiz aka, bular yangilik. Yaqinda keldi ular ham. Yosh kattalarga, ayollarga yaxshi variant bo'lib chiqqan. Ha, ana. Xo'p, buni ham ikki xil modeli bor hozir bizda. Xo'p, buni ham plus taraflari aka, akkumulyatori 32 amperlikdan 5 ta, motor miya 8 vattlik, tomlarini ko'rishlar mumkin, chiroyli dizayn ishlangan. Orqaga kishi o'tirsa bo'ladi, o'tiradi. Ha. O'shinglari bor. Mana yerda mana kalit, pultli hammasi. Nimalari, oyna artegonlarigacha bor. Elektronli bo'ladi. Yoqdan ko'rsatib beramiz. Tablosi ham monitor katta tablo ishlangan. Chiroyli qilib. USBlari ham bor. Zayd qo'yib ketaverasizlar. Saka diskali ekan, ha? Saka diskali. Oldi tormoz kiyimini jitkisli bo'lib keldi. Tormozi yangilik. Tormoz bitta tushdi. Moment bitta tushdi. Monitorni ko'rishlar mumkin. Katta qilib bitta splashni qilindi. Bitta tezlik, kilometr, zayd hamma narsani ko'rsatadi. Ekan, katta. Akkumulyator shu 32 amperlikdan 5 ta. Uni motori 8 vattlik, balon razmerlari 3 ga 10 diametrlik, 6 tom jitkislik. Tezligiga keladigan bo'lsa, tezligi 40 gacha chiqadi. Zaryadi buni 60-70 kilometrga yetadi bemalol. Endi pulini ayting. Pulga keladigan bo'lsak, $930 kami bor. $930 kami bor. $930 kami bor. Chiroyli qilib beriladi. Keyingi modelimiz undan yanada kreslo ekan, ha, kreslolik bu suriladi ham mana oldingi, orqaga. Orqaga ham oldiga. Ha. Yerovka ham bo'ladi. Hop. Ancha komfort ishlangan. Shu sinasi so'rashadi klientlar, surilganlar ham bormi, yoshi katta odamlar, har xil odam. O'shaning uchun mana yengilliklar qilib kelingan mana. Telefon nima aytdi mana, suv quyishlarigacha bor. Keyin yana bitta uni farqi, oldiga zadniy kamera ham qo'yildi bunga. Aha. Zadniy kamera qo'yildi. Tablosini bitta ko'rsatib bersangiz uni. Hop, buning tablosi endi tablosi boshqacharoq, boshqacharoq, lekin endi katta ekan. Mana bu yerda kamera, zadniy olaman mana. Zadniyda oladi bu. Yo'l. Bo'ldi. Kamera orqani ko'rsatdi. Orqani ko'rsatdi. 6 tom jitkisli buni ham, keyin oldi balonlar buniki ham katta qilingan. Buniki 12 diametrli balon. Unga nisbatan kattaroq. Ha. Keyin buni motor miyasi ham katta. Puli-chi puli? 1000 vattli motor qo'yilgan. Tezligi ham katta. Puliga keladigan bo'lsa aka buni $1030. Tezligi qancha dedingiz? Tezligi aka buni 50-60 ga chiqadi bu. Razgoni ham tez. Masofasi? Masofasi shu bir xil 70 kilometr. 70. Puli? 70. Puli $1030. $1030 kami bor. Ha. Keyin buni aslini aytib o'tmabman. Xo'p. Hammasini bulardi. Keyin nimasi bor? Komplekti. Tishda ham buni yopib qo'yganimizga hozir havo issiq bo'lgani uchun bunaqangi yopinchiqlari bor. Tishda qonli qo'yib, prezentlari bor, ha? Prezentlari bor. Qonli o'raladi. Chexol bo'ladi. Chexol bo'ladi. Eshigi ochilib yopiladi, zamoylar cheres. O'shani o'zi yursa bo'laveradi, ha? Xolasalar hozir qo'yib beramiz agar, xolasalar qopda turib komplekt qo'shib beriladi bu. Bu komplektda bepul shuni ichida qo'shiladi. Shuni ichida bu qo'shib beriladi. Alohida emas. Alohida emas. Bo'ldi. Tentlari bor. Qishda bemalol minaveradilar, sovuq kirmaydi hech qayerdan. Xo'p, hurmatli obunachilar, Qo'qon shahridan ko'rsatib o'tyapmiz. Ismoilxon ukamiz joylaridan. Endi bularni ayting. Xo'p, bu modelimiz 3 oyog'lik. Bu 150 kilolar, ixchamroq, ayollar mosdan chiqarilgan. Xo'p, buni narxi keladigan bo'lsa aka $720 o'tib beriladi. Akkumulyatori buni 6.20 likdan. 60 kilometrga yetadi, chiqadi, kilometr yetadi. Tezligi 40 bo'ladi buni. Narxi 720. 720 kilometr beriladi. Kami bor. Chiroyli qilib beriladi. Xo'p. Bu modelimiz endi o'sha yerda ko'rganimiz, mana shu prezidentligi qo'yib qo'yganmiz uni. Kichkinani. Mana prezidentni ochib turib, chiqib o'tirib, buni ulaveradi. Buni olib qo'ysa ham bo'laveradi buni. Aha, yozligimni ichib qo'ysa ham bo'laveradi. Ochib qo'ysa ham bo'laveradi. Yomg'ir kunlar topilaveradi yana. Buni narxi $620 aka. Motor miya 650 vattli, akkumulyator 20 amperlikdan 6 ta qo'yilgan. Puli $620 kami bor. Chiroyli qilib beriladi. Tushunarli. Xo'p, Ismoilxon. Narxlarini hammasini chiroyli qilib bering. Hammasini kami bor. Obshe qilib qoldim. Obshe, xullas kelishsa aka, yo telefondami chiroyli qilib beradi narxlar yana. Xo'p. Hamma ranglardan bor. Hamma ranglardan bor. Skelet turibdi aka. Endi bu yerda hamma narsa olib chiqqan, bu yerga joy yetmaydi o'zi. Aha, lekin bor. Hammasi bor, skeletda turibdi. Olib chiqib berib, ranglarni jo'natib yuboraveradi. Xo'p, dastavka masalalari. Dastavka aka kelishgan holda qilib beriladi, chiroyli qilib. Aytyapmanku, mana misol uchun, yoqib qo'ygan bo'lsa, o't mana shu narsa boradi. Ko'rgan narsa o'sha yerdan ko'rib olishadi, o'sha narsa boradi. Ha, ko'rib, tekshirib, keyin pulni bersa ham bo'laveradi. Ha, tushunarli. Pulni berishaveradi. Uydan berib yuborishaveradi. Uydan berib yuborishaveradi. Yo misol uchun tanish shopirlar bor. Ular tushuntirib, o'sha tushunchasi ponli bor ularni, shopirlarimiz, akalarimizni tushuntirib, o'rgatib, nima qilib kelishadi. Ja bo'lmasa o'zimiz ham borib, birga shopir bilan ko'rsatib, tanishtirib, nima nima qilib, hamma joyini ko'rsatib, hamma kim duoni olib kelinaveradi. Tushunarli. Endi manzilni yana bir bor eslatib qo'yaylik, Ismoilxon. Manzilimiz aka Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri. Alisher Navoiy ko'chasi katta yo'lning bo'yida. Katta yo'lning bo'yida. Bitta ko'rsa o'zi bilishadi. Malina choyda svetofori. Malina svetofor deymiz. Malina svetofori. Xo'p, demak, Malina svetofordan o'tib kelganda mana shu sizni joyingiz. Mana shu joyimiz. Endi orientir. Bu tarafda endi Xolmat Kabobdan svetofordan o'tib keladi. Yetib o'tsa bo'ladi. Mana shu skuterlarimiz, xudo xolasa, joylari. Nomerlar shu ekranda bo'ladi. Batafsil ma'lumotni shu nomer orqali bog'lanib zakazni beraverasizlar. O'sha aytib o'tganimizdek, dastavkalari kelishgan holda hammasi bo'ladi. Labolar bor, Isuzu'lar bor. Xudo xolasa ko'rgan narsa boradi. Boradi. Xudo xolasa barga tovushadi texnikalardan. Tushunarli. Obunachilar qo'ng'iroq qilaverasizlar.